Спецташка, сетка bo'lsin, past qo'shov bo'lsin deydiganlar ina yaltirab yotibdi, ko'ring. Chiroyli ekan bu. 45 ming so'm. Arzonroq verish desalar, ina 35 ming so'mdan bular ham bo'yi 320, har xillari bo'yna. Narsa ham 20 18 ga ketsa bo'ladi ina. Foizli narsalari beramiz. Jali ekan bular, chiroyli jali jali. Foizlisini 500 ming so'm beramiz. Esa 200 ming so'mdan sotib turadilar. Faqat bizlar obunachilar uchun 150 ming so'mdan beradi ekanlar. Bular bu yani eng kam bilan 230 sotganlar, 250 ming so'm deb turadilar. Bizlar obunachilar 200 ming so'mdan qarang. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, подписчик lar. Biza yana Hazorasp parda bozorindamiz. Ko'pchilik yozib turadi, pardalar narxini chiqarmadingiz degan insonlar uchun hozir parda narxlari bo'ladi. Albatta qo'llab turasizlar degan umiddamiz. Обзор imizni boshlaymiz. 277-do'kon bo'ladi bu, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Jaydan yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Yangi narsalar kelibdi. Shular haqida bir biljak edik. Qani, kimlar tanishtirib berdilar? Vandan boshlaymiz. Assalomu alaykum. Qanasa? Bular ko'ringlar. Qo'shoylari keldi, oq Oo, yaldirab chiroyli turibdi-ku. Oppoq ko'bina. Dahshat turadi. Качество si ham yaxshi, pitashkali, жемчуг li. Endi bizda. Mana. Chiroyli ekan. Yaltirab turishlarini qarang. Serisi bu. Bu serisi va qo'sha bo'lib turadi. 50 ming so'm metri. Metr 50 ming so'mdan, ha? Boshqa yerda 65 ming so'm kelib surishtirib ko'rasiz. Pitashka, сетка bo'lsin, past qo'sha bo'lsin deydiganlar ina yaltirab yotibdi, ko'ring. Chiroyli ekan bu. 45 ming so'm. Telefonda Yaxshi. nechik yaltirab turibdi bilmayman, lekin qarang, yaltirab chiroyli bo'lib turadi ekan bu ko'rinishlarini qarang. Bedan ham boyna. Bular toza keldi, oppoq ina. O'zingiz ko'rib tursiz. Sifati ham yaxshi. Bo'ylari 320 bo'ladi. 320 eng bo'ylari. Keyin ebedenning gullilardan ham keldi. Ko'p odam oddiy, складка zo'r bo'lib tushadi, ammo istasa bulardan bor. Yine bulardan bor, hammasi bor. Keyin ebeden bundan bor, krem. Yine kaymak цвет lari, yine bulardan bor. Yine. Keyin undan ham yangilik desalar, bulardan keldi. Ha, biz ham bu chiroyli ekan bu. Bu seri sifati yaxshi, 45 ming so'm bular sifati yaxshi narsa. Bular 45 dan, ha? Bu yerda yolg'on aytilmaydi, ammo shu tovari metrini pul aytiladi bo'lgan. Ha, nechadan berib bilsangiz shuni aytasiz, to'g'rimi? Nechadan berib bilsak, keyidan ham boyna. Qo'shoyini, pullar qarab ketadi. Bular ham 45 ming so'm. 45 mingdan, ha? Lekin chiroyli ekan, ko'rinishlari ajoyib ekan. Fasoni bo'ylari Mana, uzun. uzoqdan ham chiroyli ko'rinadi ekan, naqshlarni qarang. Kачество si ham yaxshi. Naqshlari ham ajoyib ekan. Keyin ko'p odam high-tech turibdi hozir. Bundan bizlarda hozir 2 xili qoldi ina. Hozir o'zi trendda shu yerlar bo'lib turibdi. 45 ming so'm, bo'ylari 320. 45 ming so'm ekan, lekin chiroyli ekan lekin. Arzonroq verish desalar, ina 35 ming so'mdan bular ham bo'yi 320, har xillari bo'yna. Ina. Pastlarini ham kuzatib o'taman. Pastlari ham chiroyli. Качество si yaxshi ina. Do'qilgan yaxshi narsa. Ina. Bahosi shunga qarab boraveradi. Keyin ibidan ham turlar bor. Bularni avval ko'rsatganmiz. Ibilarga ko'p odam arzonroq, toza chiqqanlar, joya chiqqanlar, arzonroq ko'rsatdi. Sifati bular ham yaxshi 20 ming so'm aytib beradi. Ha, bular 20 dan berasiz. Nava yanımda hech narsa olmasalar ham 20 18 ga ketsa bo'ladi ina, kelaversinlar. 18 ming so'mdan ham beraman deb turibdilar, xudo xolasa. Qarang. 20 arasida 20ligi, 18ligi bor, shu shunday baho aytib turibman. Tachento sifati yaxshi. Kelaversinlar. Bular orqasini olib qo'ymasanglar ham bo'ladi. Endi bu kalınlardan Kasamiya deydi tovarlarimiz keladi. Bular глянцевый, yaltirab turadi. Однотонный lar hammasi 25 ming so'm. 25 mingdanmi ular? 25 ming so'm. O'zini aytib turibman. Yanında vaji bilan deb ko'p odam cholashadi. Endi mening Kasamiya tovarlarimiz kelib turibdi. Har xil цвет lari bor. Ular kelib olaveradilar. Avvallar Bu o'zindami yaldir yuldirim dim yaldirab turibdi-ku bu. Axı dönadi. Dönadi. Qarab tikiladi, va tikuvchilarimiz tushunadi endi bularni. Chiroyli ekan lekin. Yaldirab turadi ekan. Uzoqdan qarasan. 38 ming so'm. 38 dan ang metri. Qimmat emas, 38, 35 ham beraman Ruslan tog'dan kelsalar. Ina. 35 mingdan beraman deb turibdilar, xudo xolasa. Moda bo'lib kelayotirgan narsalarimiz modadan qolmaydi. Jakarada hamma цвет lari bor. Sevimi, ina bir har xil цвет lari bor. Jakarlar. Bular nechadan berib tursiz bular? Bular 35 aytib beramiz. 35 dan berasiz, bular chiroyli. Ibiliklar ko'rasiz, bular zarlisi. Ko'p odam zarlisini istagina bezana har xillariga. Ay, цвет ini ko'p odam niyat turadi, so'rab ina ibilik. Qalinligi ulardan bitta qalinroq ham bor. Bular 40 ming so'm aytib beramiz. Yaldirab turadi ekan bular. Ina. Yana boshqa цвет ham bor, ina ko'ring. Deyman bu. Oxiri ko'p odam so'rab turadi. Navang, qani? Odam hozirgi remontlara shunchakina ostida. 3 2 xil ko'p klientlar so'radi, geldi. Sarg'ish ekan bu. Soridan Bejbi ekan. Chiroylari gapdi bu safar. Keyin yine Chanel'la gelip tuttu. Chanel'ın bütün цвет i geldiğine gelevetinde. Seri bu, коричневый bu, молоко цвет bu. Bundan başkaçarak цвет ler ham geldiğine. Dengiz Chanel. цвет ham bu. Gelaveradi. Ivory цвет lari bor, xillari bor. Tortib kuzatib ekan, bu Chanel chiroyli ekan bular. Chanel'lar ikki yallaması bizlarda 50 ming so'm. Ikki yallamaz eng. Ha, var. Bular bir yallama, lekin kalın bo'ladi. Bular ham 50 beraveramiz. Hamma yerda 65 ming so'm. Ibedina ikki yallama xiylasiga, ina qarang. Bu ham shunday, iban ham shunday. Ikki yallama. Ikki yallama ekan 50 eng. ming so'm ava kelasizlar. 50 ming so'm. Ham ikki yallama ekan bo'lsa chiroyli ekan. Bo'yi 320 bo'ladi eng. 20 bo'ladi. İbuvajlarimiz ham har xillari assortimentim ko'p kelasizlar. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Eng ajoyiblari saralari kelibdi. Pardaliklari nishkidan desangizlar shundan topib beradilar. Şimdi o цвет lerini göstermem. Şimdi her xil цвет leri bor. Yine качество si yaxshi, 100% narsalari beramiz. Jali ekan bular, chiroyli jali kelibdi. Foizlisidir. 500 ming so'm beramiz. Bularni 500 ming so'mdan berasan bular. 100% arkadaşlar. Her xil цвет leri bo'yicha olib kelaveradigan har xillari bor. Yine karışık odam mavush karışık ishi tushib turgan gullarim hamma xil Bu safar цвет lari chiroyli bor. ekan. Zakatnoy desalar, ko'pi bilan ozonda buyursalar peshida ishlari bitadi. Yaxshi. Ajoyiblari bor ekan. Nishkidan desalar topib beraverasizlar. Hech kimdan desalar beraveramiz. Ajoyiblar. Serisi, bu цвет i toza geldiyine, bunu ham ko'rasizlar. Bu ham chiroyli ekan. Ko'rinishlari ajoyib ekan. Hava Bular dastlabki foizlisini 500 ga beramiz. 50-70 foizlisini undan ham arzon ham kelishtirsa bo'ladi. Buni dastlabkisi, ustanikasi necha bo'ladi? Shuni ham aytib o'tsangiz bu ajoyib. Shu o'zida kelishiladi. Kelishiladi. Qaytib beramiz. Agar o'zlari olib o'rnatsalar, qiyin joyi yo'q. O'zlari olib o'rnatsalar ham bo'laveradi. Bu perdeler tikib beralasizmi? Tikuvchilar o'zingizdanmi? Uni ham aytib o'tsangiz. Bor, masterlar bor. 2-3 tikuvchilarimiz bor. Tikib uylaymiz. Avval o'chadi keldi, keyin undan keyin tikib asib beramiz, xudo xohlasa. Kelishiladi ular ham, baholar o'zlari bilan. Gap yo'q, lekin xohlasa tikib beradi ekanlar. O'zlaringiz uyingizga o'rnatib ham beradi ekanlar. Kelishadilar, xudo Ha, va kelishib, Bor. Qimmatchi emas, kelaverasizlar. Xalqdan chiqmaydilar. Aynan. Xudo xohlasa. Xohlasalar buni jaluzilari olib borib dastlabki ustanovka ham aytib beradi ekanlar. Xudo xohlasa hammasi kelishilgan holatda bo'ladi. Telefon nomerlarini обязательно qo'yaman. Xohlasangiz shunda xohlaganingizcha olishingiz mumkin. Xohlasangiz kelib 10 dan 10 metr olishingiz mumkin. Boshqa narsani olmasangiz ham shu baholardan xudo xohlasa beradilar. Novdan desangiz kelib olaverasiz. Yana dastlabki ustanovkalar hamma narsa bor ekan. Xudo xohlasa jaluzilari bir-biridan chiroylilari, yaxshilari hammasidan bor edi. Kelaverasizlar. Sog' salomat bo'lsinlar, tinch bo'lsinlar. Elimizda to'y bo'lg'ay, tinchlik bo'lsin, Xudoyim sog'lik bo'lg'ay. To'ylar Aytganingiz bergan kelsin. xalqimiz kelaversinlar. Kelishilgan narxida beramiz, Xudoyim sog'lik bo'lib turg'ay. Jaluzilari o'tadigan bo'lsak, jaluzilari hozir bular 180-200 ming so'mdan sotib turadilar. Faqat bizlar obunachilar uchun 150 ming so'mdan beradi ekanlar. Bular o'zi gulli bu variantini ko'rib tursiz, o'zi однотонный ni berib turadilar 150 ming so'mdan, lekin biz aytdik, xudo xohlasa dedim, bizlar obunachilara bering shuni 150 dan dedim, 150 ming so'mdan ketdi. Nishkidan desangiz topib beradilar. Qarang, bir-birisidan chiroylilar 150 ming so'm. Endi buyana keladigan bo'lsak, buyani eng kam bilan 230 sotganlar, 250 ming so'm deb turadilar. Bizlar obunachilar 200 ming so'mdan qarang, bu naqshini qarang bular, arkini qarang. Eng yengilari, atatentolari kelib turibdi, bir-birisidan chiroylilari. Uzoqdan ham yaldirab chiroyli bo'lib turadi. Eng asosiyisini aytib o'taman, rang tanlamaydi, обой tanlamaydi. Har xili uylara to'g'ri kelaveradi. Xohlasangiz rangli uylara, xohlasangiz обой li uylara, атаченто ham to'g'ri keladigan xili bo'ladi. Mana ko'rib tursiz, undan tashqari bu yerda nechala заказ bersangizlar shunchalik yetarli darajada bor. Оптом oladiganlar bilan ishlashadilar. Shular оптом ham bundan ham arzon aytib beradilar, xudo xohlasa. Nechala desangizlar, доставка aytib beradilar оптом chilar ham. Xudo xohlasa shu yerga kelaverasizlar. Telefon nomerlarini обязательно qo'yaman. Nechala desangiz yarim metrdan tutib, kerak bo'lsa u 2, 3, 5 metrdan sizlarga xudo xohlasa jaluzilari taxlab beradilar. Telefon nomerlarini xudo xohlasa pastga yozib qoldiraman.